Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bugungi yukimiz nasib Urgut tumaniga. Urgut bizni kutib, biz boryapmiz. Zakazlar avjida. Shpallar ham bor, eslikcha mana. Sifatiga gap yo'q, vallahi ishda. Bunisi Tayloqqa ketyapti. Stolbalar quyilgan, hammasi cho'tki. Sifatga gap yo'q. 10 yil garantiya bor. Mana shu bolalar meni ong, meni ong deyapti. Mana shu bolani ham birov qo'yib. Mishalkalar ishlayapti.